Assalomu alaykum, hurmatli o'rtoqlar. Bugun xudo xolasa 19-aprelga keldik mana. Hamma do'stlarda kirib keltirgan hayit ayyomlar muborak bo'lsin. Hammamizni o'tkanlarimizni xudo rahmat qilsin. Assalomu alaykum barcha bizni ko'rib turgan do'stlarimizga, ham shaharlar, qo'shni qardosh respublika, O'rta Osiyo xalqi va musofirda yurgan o'g'il-qizlarimiz, opalar, singillar, akalar, ukalarga tinchlik omonligini bersin. Yana bir bora hayitlar muborak bo'lsin. Yanagi shukrlarga tinchlik xotirjamlikda uchrashaylik. Hurmatli o'rtoqlar, yana nimadan boshlaymiz? Ulamalar juda ham hozir ko'kiga ko'ku, juda ham nima? Hozir danlama men, bir soat kech qolsam ham bo'lmaydi. Hozir soatiga to'g'ri kelmasa bo'lmaydi. Rahmat, kecha bir do'stimiz yozibdi. Gulosti hozir ulasa bo'lmaydi, nima qilas odamlarni aldab ikkita xat yozibdi. Oti esimdan chiqib qoldi. Yozib qo'yodim. Shuni otini bilib olaymikan. Ha. Nima bo'lsa ham o'sha bola. Lekin bir narsalar yozib yubordim. Yaxshiyamki o'sha bulturgi shu kunda ham video qilganman. O'sha ulaganimda ham o'sha bulturgi rezultatni ko'rsatib qildim. Endi aytganlaridek hali bir do'stimiz aytdi, ashuraga hamma o'zini kasbini qiladi, kimdir nimadir ko'ylaydi, titkilaydi deb. To'g'ri aytgan ekan do'stim. Mayli, yaxshi bo'libdi. Ko'p-ko'p shunaqa xatlarni kutib qolamiz. O'rtalar hozir eng asosiy masala mayli. Bizni bog'imiz ko'karsa bo'ldi, nima sadi yormaydimi? Rahmat o'sha yigitga ham. Xursand bo'ldim. Bilmaganlarimni o'rganib olaman shunday qilib. Barcha kecha yana Xorazm, Qozog'iston deydi do'stlarimiz sovuq bo'pti. Sabr bersin. Mana hozir Usmatdan bir qizimiz telefon qildi. Shunaqa shuraka sovuq olib ketdi, uzumlarda nima bo'lardi? Qozog'istondan kartoshkalar sovuq olib ketibdi. Xorazm, Qoraqalpoq, To'rtko'ldan Manzura qizimiz shuraka sovuq olib ketibdi dedi. Sabr bersin. Bag'im mo'jiza duo qilamiz. Endi o'sha sovuq olgan bo'lsa azotni berib suvni beringlarchi, ajoyib emas. O'sha o'g'nalib kelsa bag'im mo'jiza. Sabr bersin. Bu dehqonchilik shunaqa narsa, endi bu ham balkim yaxshilikkadir. O'zi qishdagi sovuq yaxshi bo'ladi, endi bunisi ortiqcha bo'ldi. Endi nima qilamiz? Allohning karami keng, o'zi Xudoning aytgani bo'lar ekan. Biz endi chukullikka tushmaymiz, yana nimalarni o'ylab harakatni to'xtatmaymiz. Hurmatli o'rtoqlar, hozir ulamani ko'kiga ko'ki mana nimasi? Yana bir zo'r narsa sekret. Balkim sekret bastur. Zardoli, o'rik, erikka shoptoli ulasa bo'ladi. Hozir kimda o'riklari bo'lsa, o'sha bundaqa yangi chiqqan joyi bo'lsa, shunday o'sha joyiga shoptolini ko'kini ulab qo'ysangiz, o'rikni tomiri baquvvatku, zo'r narsa bo'ladi. Ancha muncha nimaga chidamli bo'ladi va baquvvat o'sadi. Qarib qolmaydi qisqasi o'sha o'rik. Dashtli zonalarga, suv kam joylarga zo'r bo'ladi. O'rikni tomiri ketadi, chidamli bo'ladi. Shuning uchun shunaqa nimalar bor. Mana shunaqa sigaretlarni aytib qo'yay, mana shuning uchun. Hozir shoptoli bo'lsa, mana shu shoptolim nimaga ulangan? O'rik ulangan bir boshqacha bo'ladi, baribir ham baquvvatroq bo'ladi, lekin ta'mida o'zgarmaydi, o'sha to'rtiga to'g'ri javob beradi. Yana buni shunisi zo'rki, yana bir joyda ko'rsataman, o'rikka shoptol ulaganman, shoptol lekin u ham qariydi ekan, kasal bo'ldi, shatta kesib tashladim, yana boshqa yonidan chiqdi. Endi o'rikka o'rik ulab qo'ydim, yana o'ziga o'zini ulab qo'ydim, lekin motori sog' turibdi-da, mana tushuntira oldimmi? Boshqa o'sha o'rikka shoptoli ulagan edim. Shoptoli qaridi, pensiyaga chiqdi, uni kesib tashladik. Yana tagidan ostidan yangi chiqdi. Yana boshqa o'rik sortiga ulab qo'ydik. Qarang, 5 yil 6 yil mevasini oldik. Bir tomonda o'rik bo'ldi, bir tomonda shoptoli bo'ldi. Bo'laveradi ko'y ham ikkita shoxni qo'yib qo'ysangiz. Endi hali o'rik ham modadan qoldi, shoptoli ham modadan qoladi, kesib mana hozir o'rikni ulab qo'ydik. Ularni ko'rsataman mana. Mana shu shoptollarni tagi o'rik ko'langan mana. Bu ham o'rik ko'langan. Sababi mana dokument. Mana ostidan o'rik chiqib turibdi mana. Endi shunga hozir nimani ulab qo'yamiz. Yana shoptol berib qo'yamiz. Qanday ko'rsatamiz? Mana yana hozir o'sha nariga o'rikni ko'rsataman. Shunaqa nimalari bor, bilmaganlar bilib olsa, hozir kimdadir uyda o'rik chiqib turgan bo'lsa, taydan chiqqanimi shu yangi ko'ki bo'lsa, shuni ulab qo'ysa yaxshi bo'laveradi, xudo xohlasa. Chunki harna hozirgi bir kunimiz ham bir soatimiz ham g'animatda. Yo bismillahir rohmanir rohim. Mana shu o'rik edi mana. Shoptoli ulagan edim mana. Shoptoli endi qandaydir charchadi, shatta kesib tashladim. O'rikni ham kesdim. Mana
o'rikni ham kesdim. Shoptolni ham kesdim. Va o'rikni yangi bahorga shu Vanderkotmi degani bor ekan, hozir yaxshinda, hozir shu kunda pishadiganini ulab qo'ydim mana. 4 ta beruv deb 2 ta zapasi bilan hammasi ketdi, xudoga shukr mana. O'rik yangilandi ham mana. Bu sort almashdi. Mana endi bu motori kattaligi uchun qarang, hozirda o'zida 70 santimetrdan o'sdi mana. Dehqonchilikda shunaqalarni ko'rib mazza qilasiz mana. Qarang, shuning uchun o'rtoqlar hozir shuni ko'rsataman. O'rikka shoptoli ulashdi. Mana shoptolini shoqini oldik mana. Bismillahirrohmanirrohim. Ozgina ozgina qolsa ham yaxshi bo'ladi mana. Ozginadan qolsa mana. Buni ham har safargidek. Bismillahirrohmanirrohim. Ana olamiz. Xo'p. Bismillahirrohmanirrohim. Ana. Bismillah. Mana shoptoli tayyor. Ana endi mana shu yerni tayyorlaymiz. Bismillah. Rahmon. O'zi bir yil ulangan shu mana. Mashhuri bir yil ulangan. Endi yana bunga yoniga shoptolni ulab qo'yapmiz mana. Xudo xolasa o'rnashib qolsa, obi otash deydi. Mana. Mana. Bismillah. Rahmonir Rahim. Bizi qo'limiz bas. Ustalarning qo'li. Ana. Bismillah. Rahmonir Rahim. Loyim ko'karsin. Voy, ana shunday. Mana shunday gana. Oh. Ha. O'rnashdi. Ana shu yerda mana. Mana ulan. Ashit. Telefonni o'rab qo'yamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Shuncha odam qarab turibdi. Iloyim ko'karinglar. Yaxshi niyatlar bilan mana. Ulayapmiz. Bismillahirrohmanirrohim. Uçurmayız o. Haş, bana ortalar az mı köp mü? Yeterli sırraşını tohtatmaylar. Kim de zardağlı, örek, erik bosa, teyden çıkarları bosa, şu kökleri. Ület de cin şoptalını. Örek de ozı gemilin. Yani şoptalı zor urnaşadı, örekke zor ketadı. Şoptalıge örek, örekke şoptalı. Allah hadi yani hem azı kino kılamız. Yani zor yengililer var. Hazırki küllerde. To'xtamanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mayli o'sha undaqa nima yozgan, negativ yozganlar rahmat. Shular ham bor bo'lsin. Mayli, shular shunaqa qilib so'kib, nima qilib kamchilik oqtarib turmasa, nima bo'lmaymiz. Mayli, rahmat. Ular ham omon bo'lsin. Umri uzoq bo'lsin. Shularda ham har bir do'stimizga, bizni ko'rib turgan do'stlarimizga omad bersin. Yana bir bora hayit ayyomlari muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Butun dunyoning har bir burchagida yurgan do'stlarimiz mana yana ikkita davlat qo'shilibdi, xursand bo'ldim. Arabiston mana yana bir davlat qo'shilibdi o'sha podpetchilarimizga. Rahmat, ko'rib turgan bo'lsalaring, rahmat. Shunchalik oddiy biz avtobus haydovchisi Ashur akani kanalga kirib, arzimagan mehnatlarimizni hurmat qilib ko'ryapsizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Lekin bugundan kimdir zardolisi o'rdagi taydan chiqib turgan ulamasa
usturlarında arz kılamız. Ulab taşıyanlar. Hiç nerede hiç bir. 3 milyon vakit getirdi. Ulab kori kökarsı kökarar. Kökarmazı siz de bir o sökmüydü ki. Şunu da yakalıp. Barça. Lazizge Ahmet. Ne bende ulab salayın kökarsın. Menden de zor babam bu işleri talep olamaz. Sağ böyle salamaz böyle. Ha ki. Ahoy. Bana. Kilin damla. Ha hurmatli ortalar bana. Yine onu ahırda mehman köp aldı, sınıfdaş dostum. Miyoku'ya 13. Mektep'te bir neçe yıl mobayla direktör bugün hazır pensiyada. Dostumuz, bana damla hoş geldiniz. Rahmet. Ne demek geldiniz, ayıp koyayım. Kat kata yapın. Assalamu aleyküm, aziz şu grupların muhlisleri. Avala Barçalayın'da yakınlaşıp geliyordukken fitir hayatı bilen hamalarında mübarek vakti etmem. Yine ki şükürler ki, barçalarımız şükürler ki yetkisin. Şimdi bana şu kanal arkayı ben körgenedim. Şu aşağıdaki meyvelerde köküge ulayat kendini. Çünkü kızıkıp, aldıge gelip, hazır bana şundan maslahatı alıp, bana köküden apketi yapman, kuda halese avarıp, üyde uzun bir ulayıp görmek için ben. Acıma senin kuda bağı Allah huzuriga şu narsalar bo'lib qolsa albatta mana ashrakiga ham savobi umuman hammaga bir yaxshi bo'ladi. Ha, xush kelibsiz rahmat domla. Shunchalik mana domla xudo xolasa bizni kanalimizni dunyo bo'yicha musobaqada butun o'g'il-qizlarimiz ko'radi. Mana hayitlar ayyomlari, roza ayyomlarini bir duo qilib tabriklab qo'ysangiz. Avvalo barcha musofirlarga, shu boshqa yurtlarda yurganlarga birinchi navbatda sog'lik, salomatlik, uzoq umr tilayman. Iloyo omadlarini bersin. Qayerda bo'lsa ham sog' bo'lishsin. Kirib kelayotgan, yaqinlashib kelayotgan mana shu hayit bayrami bilan tabriklayman. Doimo sog' bo'lishib, ota-onalar oldiga sog'-salomat bo'lib qaytishini tilaydoshiman. Salomat bo'linglar. Rahmat sizlarga domla, sog' bo'ling, iloyim ko'karsin. Kökürmese üstüden yoramız. Bu da kalırsa. Sağ olun insan. Rahmet. İtibarlayan için. Şimdi şu gün çekip ki maladeyiz. Kımasalayın bu midur dağılır.